Bugun el salomatligini mustahkamlash yo'lida amalga oshirilayotgan ishlar o'z samarasini bermoqda. Respublikaning turli nuqtalarida salomatlik markazlarining ishga tushirilishi aholining uzog'ini yaqin qilmoqda. Sog'liq bilan bog'liq muammolarga yechim topishda qo'l kelmoqda. Xiva shahrida ham ana shunday yangi salomatlik markazi ishga tushirildi. U yerdagi mavjud sharoitlar haqida muxbirimiz Nargiza Bo'ronova ma'lumot berishga shay marhamat. Navbat uchun rahmat. Oldinlari bu kabi shinam zamonaviy sharoitni respublika yoki viloyat markazlarida joylashgan tibbiyot muassasalari yoki salomatlik markazlari faoliyatida kuzatgan bo'lsa, endilikda eng chekka olis hududlarda ham mana shunday shinam zamonaviy barcha shart-sharoitlarga ega salomatlik markazlari faoliyatiga guvoh bo'lyapmiz. Xiva shahrida yaqinda ish boshlagan ushbu salomatlik markazi ham nafaqat xivaliklar, balki barcha yurtdoshlarimiz uchun eng yaxshi imkoniyatlardan biri bo'ldi. Bu haqda yaxshisi markaz rahbari Arston Jumanovning fikrlariga quloq tutamiz. Salomatlik markazimiz hozirda aholi orasida ko'p uchrovchi surunkali nevrologik kasalliklar, insult kasalliklari va uning asoratlarini davolashga mo'ljallangan va ushbu kasalliklarni samarali davolash maqsadida Rossiya va Xitoy davlatlaridan keltirilgan oxirgi zamonaviy usuldagi fizioterapiya jihozlari bilan ta'minlangan. Hozirda markazimizda aholiga haftada bir marotaba bepul tibbiy ko'rik va aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bo'lgan ayollar va temir daftarida turuvchi fuqarolarga bepul tibbiy xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari aytish kerakki, Xiva shahrida bugungi kunda 95 mingdan ortiq aholi istiqomat qiladi. Qolaversa, turizm shahri bo'lganligi tufayli ham bu yerga keluvchi mehmonlarning soni ko'p. Aynan mana shu jihatlar ham e'tiborga olingan holda bugungi kunda 3 ta davlat va 20 dan ortiq nodavlat tibbiyot muassasalari hamda salomatlik markazlari faoliyati yo'lga qo'yilgan. Yaqinda ish boshlagan ushbu salomatlik markazida esa hali oldinga qo'yilgan rejalar bor. Ish faoliyatini yanada kengaytirish va bugungi kunda aynan 6 ta ish o'rnini yana 10 taga ko'paytirish ham maqsad qilingan. Bu haqdagi yangi larni keyingi dasturlarimiz orqali ham yetkazishga harakat qilamiz. Bizda esa hozircha mana shu xabar. Xorazmdan muxbirimiz Nargiza Bo'ronova jonli efirda ma'lumot berdi. Dasturimiz davom etadi.